Başlangıç ta'lim yo'nalishiga tayyorgarlik ko'rayotgan va ushbu yo'nalishning talabasiga aylanmoqchi bo'lgan abituriyentlarimiz uchun bugun aynan boshlang'ich ta'limga oid matematika hamda ona tili adabiyot fanlaridan kelib chiqib yo'nalishlarni ko'rib chiqamiz. Qani, boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyent. Siz hozirgi vaqtda matematika 1-blogi hamda 2-blogi bo'lgan ona tili adabiyot fanlaridan tayyorgarlik ishlarini amalga oshirmoqdasiz. Ammo qabul jarayonlari bo'yicha yo'nalish tanlashda ayrim muammolarga duch kelayotgan bo'lsangiz, bugun sizning yo'nalishingizga oid qabul parametrlari, ya'ni kvotalarni ko'rib chiqamiz. O'rtacha, ya'ni 4 yillikning ballarini va bu yil necha ball bo'lishi mumkin o'sha yo'nalishlar ehtimoliy prognoz natijalarini ham beramiz. Bugun aynan sizning yo'nalishingizga oid bo'ladi. Marhamat, boshladik. Matematika va ona tili adabiyot fanlarida asosan boshlang'ich ta'lim yo'nalishi tashkil etadi va bunda pedagogika sohasi bo'lganligi uchun birinchi universitet bu Toshkent davlat pedagogika universiteti. O'zimizni tilda esa Nizomiy universitetini ko'ramiz. Marhamat, boshladik. Boshlang'ich ta'lim yo'nalishi mavjud. Bundagi qabul parametrlari bo'yicha kvotasi 50 ta kvotani tashkil etadi, 10 ta grant hamda 40 ta kontrakt umumiy hisobda 50 tadan tashkil etar ekan. Bu yilgi kutuv natijasi 4 yillik o'rtacha ballarni mana jadvalga e'tibor qaratsak, 4 yillikning 3 ballari berilgan. Bunda kontrakt 3 ballari kutu 137.2 ni tashkil etmoqda. Davom etamiz. Endi Toshkent davlat, ya'ni Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetiga ham o'tamiz. Bu universitetda ham aynan sizning yo'nalishingiz mavjud, ya'ni matematika va ona tili tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'p deylik o'g'il bolalar aynan bu sohada o'qimaydi, lekin ayrim yigit o'g'il bolalarimiz yetishadi. Boshlang'ich ta'limdan ham ko'ra, deylik men matematika ona tilini o'qimoqchi, tayyorgarlik ko'raman. Qaysi yo'nalish tavsiya qilasiz, o'g'il bolalarga mosroq deydi. Agar siz boshlang'ich ta'limni xohlamasangiz, kompyuter lingvistikasi yo'nalishini tanlasangiz mumkin. Bu yo'nalishda aynan 25 ta kvota, ya'ni O'zbek tili va adabiyot universiteti ochilgan. Bu 2 yildan beri o'z faoliyatini amalga oshiradi. 111-112 ni tashkil etadi. Ham yigitlar, ham qizlar topshirsa bo'ladi. Va o'zi umuman boshlang'ich ta'limga ham yigitlar ham qizlar ham topshirsa bo'ladi. Shuni aytib o'tay. Xo'p, endi biz viloyatlar kesimiga o'tamiz. Aynan Toshkentda joylashgan, deylik, mana shu matematika ona tiliga oid yo'nalishlar mana shu. Endi viloyatlar kesimiga o'tsak bo'ladi. Toshkent viloyatining Chirchiq pedagogika institutiga o'tamiz. Chirchiq pedagogika institutining boshlang'ich ta'lim yo'nalishida 100 ta kvota ajratilgan, bundagi 10 ta granti 90 ta kontrakt tashkil etadi. Bu yil o'rtacha kutuv balli 123 ballni tashkil etadi. Xo'p, endi O'zbekiston va Finlandiya davlatlarining o'rtasida pedagogika instituti ochilgan, Samarqandda joylashgan. Bu universitetning kvotasi 50 tani tashkil etadi, 20 ta grant hamda 30 ta kontrakt. Bundagi o'rtacha kutuv 120 ballni tashkil etadi ehtimollik bo'yicha. Xo'p, endi biz vodiy tomonga o'tamiz. Andijon davlat pedagogika universiteti bor. Andijon davlat universitetining boshlang'ich ta'lim yo'nalishida ham aynan 100 ta kvota ajratilgan, bundagi kutuv 115 ballni tashkil etadi. Buxoro davlat universitetining ham aynan boshlang'ich ta'lim yo'nalishi mavjud. Bundagi kvotamiz 75 tani tashkil etadi. O'tgan yili ochilgan 117.7 ballni tashkil etgan. Xo'p, endi Farg'ona davlat universitetining ham boshlang'ich ta'lim yo'nalishiga e'tibor qaratsak, umumiy kvotamiz 80 tani tashkil etadi. 4 yillik o'tish balli o'rtacha 127.1 ni kutilmoqda. Guliston davlat, ya'ni Sirdaryo viloyatiga o'tamiz. Guliston davlat universitetining boshlang'ich ta'lim yo'nalishida 40 ta kvota ajratilgan, umumiy o'rtacha ball 118 ball tashkil etadi. Jizzax davlat pedagogika institutiga o'tamiz. Bu pedagogika institutining boshlang'ich ta'lim yo'nalishi uchun kvotasiga e'tibor qaratsak, jizzaxliklar 125 tani tashkil etmoqda. Eng ko'p kvota aynan jizzaxliklar uchun berilgan ekan. Boshlang'ich ta'lim yo'nalishi ayni bir imkoniyat. Deylik, bundagi ball ham unaqa yuqorimir, 119 ballni tashkil etadi. Aynan sizga mana shu Jizzax viloyatining Jizzax pedagogika institutining yo'nalishini tavsiya qilaman. Qachon o'zgaradi? Buni o'zgartiradigan sen.
O'qi. O'qi. Registon bilan o'zgartir. Davom etamiz. Endi kompyuter lingvistikasi yo'nalishiga ham o'tamiz. Bunda Namangan davlat chet tillar institutining kompyuter lingvistikasi yo'nalishida 10 ta grant hamda 15 ta umumiy hisobda 25 ta kvota ajratilgan. Bu yo'nalish yangi ochilganligi uchun aniq prognoz qilib bo'lmaydi. Katta ehtimol bilan tushadi ballar. Xo'p, Namangan pedagog institutining o'zida esa boshlang'ich ta'lim yo'nalishida 100 ta kvota ajratilgan. Bundagi yangi yo'nalish bo'lganligi uchun bu yo'nalish ham ballar tushadi, maslahatim topshirsangiz bo'ladi Namanganga ham. Navoiy pedagogika institutiga o'tamiz. Bunda boshlang'ich ta'lim yo'nalishi uchun ajratilgan kvota 70 ta, bu yil kutub 118-120 ni tashkil etadi. Xo'p, Nukus davlat pedagogika institutida ham aynan 40 ta kvota ajratilgan, bu yil kutub 125 balni tashkil etadi. Shuni aytib o'tay, mana universitetlarni prognoz qilish va mana shu narsalarni tadqiqot qilish natijasida boshlang'ich ta'lim yo'nalishi deyarli ballar o'zgarmayapti. Ya'ni 1-2 yoki 5 balga farq qilish mumkin, jami katta tafovutda o'zgarmayapti. Bu degani boshlang'ich ta'lim yo'nalishi o'tgan yili oldingi yillar bilan to'g'ri tushadi degani. Ballarga ham e'tibor qarasangiz, bir-biriga juda yaqin o'tgan yiliga munosib bo'ladi. Davom etamiz. Qashqadaryo viloyatining Qarshi davlat universitetiga o'tamiz. Bundagi kvota 25 ta kvota ajratgan. Qarshi davlat universiteti dedim. Bu universitetda oldin boshlang'ich ta'lim yo'nalishi o'z faoliyatini amalga oshirmas edi. Joriy yildan bu yo'nalish o'zini faoliyatini amalga oshiradi. Bunda yangi yo'nalish bo'lganligi uchun topshirsangiz bo'ladi. Lekin Qarshida, ana Qashqadaryo xalqi juda ko'p chilik mana shu boshlang'ich ta'lim yo'nalishiga topshiradi. Katta deylik, o'sha raqobat kuchli bo'ladi bu yo'nalishda katta ehtimol bilan. Davom etamiz. Qo'qon davlat pedagogika institutining aynan boshlang'ich ta'lim yo'nalishida 75 ta kvota ajratilgan. Bu yilgi kutub 125 balni tashkil etadi. Ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasiga o'tamiz. Qoraqalpoq davlat pedagogika instituti umuman Qoraqalpoq davlat universitetining kompyuter lingvistikasi yo'nalishida aynan 10 ta kvota ajratilgan. Bu yangi yo'nalish bo'lganligi uchun ushbu universitetni prognoz qilish qiyinroq. Samarqand davlat chet tillar institutining aynan kompyuter lingvistikasi yo'nalishida bu yil joriy yilda 30 ta kvota ajratilgan, 5 ta grant hamda 25 ta kontrakt. Joriy yilda o'tgan yili ochilganligi uchun 108 balni tashkil etgan. Aniq prognoz qilish qiyin. Davom etamiz. Samarqand davlat universitetining Surxondaryodagi, ya'ni Dino filiali bor. Dino davlat pedagogika institutida ham boshlang'ich ta'lim yo'nalishi o'z faoliyatini amalga oshiradi. Bundagi kvota 50 tani tashkil etadi. Bu yil joriy yilda 115 balni tashkil etadi kutub. Shahrisabz davlat pedagogika universiteti oldin Qarshi davlat universitetining Qoshidagi institutida, hozir esa o'zi alohida universitet sifatida chiqqan. Bu yo'nalishda aniq prognoz qilib bo'lmaydi. Yangi deb ochilgan, 100 ta kvota ajratilgan. Shu yuqorida aytgandek, Qashqadaryoda topshiruvchilar soni aynan boshlang'ich ta'limda juda ko'p. Nechtaga nechta to'g'ri keladi. Talab ham yuqori, shuning uchun maslahat bermayman, lekin agar kvota jihatdan yaxshi kvota ajratilgan. Termiz davlat pedagogika institutiga topshiramiz. Bunda boshlang'ich ta'lim 100 ta tashkil etadi, 40 ta grant hamda 60 ta kontrakt. Umumiy bu yil joriy yilda kutub 115-112 ball oralig'ida bo'ladi. Urgach pedagogika institutiga o'tamiz. Bunda boshlang'ich ta'lim yo'nalishi uchun 10 ta grant ajratilgan. Bundagi umumiy yangi yo'nalish bo'lganligi uchun aniq prognoz qilib bo'lmaydi. Biz viloyatlar kesimida va Toshkent shahrining boshlang'ich ta'lim yo'nalishi hamda kompyuter lingvistikasi umuman olganda matematika va ona tili adabiyot fanlar majmuasiga kelib chiqib yo'nalishlarni ko'rib chiqdik. Bu yo'nalishlar kunduzgi ta'lim yo'nalishi, ya'ni o'zbek tilida dars mashg'ulotlari amalga oshiriladigan yo'nalishlar edi. Hozir sizga bergan aynan bu tavsiyalarimiz umumiy nisbiy olingan. Avvalo siz o'zingiz xohlagan, o'zingiz ma'qul deb bilgan joyga, universitetga, yo'nalishga topshiring. Hudud jihatdan ham va yo'nalish jihatdan ham yaxshi bo'lsin. Ertaga sizlar aynan bizning O'zbekiston yoshlarini pedagog bo'lib boshlang'ich ta'lim sohasida dars berasizlar. Inshaalloh mana shu videoni ko'rgan barcha abituriyentlarimiz imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tib olishsin. Barchaga omad yor bo'lsin.